Bugungi kunda bemorlar sonining ortishi shu bilan birga Toshkent shahrining o'zida kasallikning klinik belgilari paydo bo'lgan shaxslarning bir necha barobarga ko'payishi natijasida muayyan qiyinchiliklar yuzaga keldi. Tibbiyot fanlari doktori professor Anvar Alimov bugun Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda bundan buyon koronavirus alomati kuzatilgan bemorlar test topshirish yoki shifoxonada davolanish uchun sarson bo'lmasligini ma'lum qildi. Endilikda Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli buyrug'iga asosan Toshkent shahrida COVID-19 infeksiyasini boshqarish bo'yicha situatsion aloqa markazi faoliyat yurita boshladi. Bu Toshkent shahrida markaziy shtabda Toshkent shahar sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi boshlig'i va tumanlarda uni tuman bo'limlari bu rahbarlari ishtirokidagi shtab. Shtabga 3 ta asosiy masala qo'yildi. Har bitta poliklinika, oila poliklinika bo'ladimi, ko'p tarbiyalimi, undan 60 dan ortiq poliklinikalar qoshida mobil guruhlar tashkil etildi. Mobil guruhlar 3 kishidan iborat: infeksionist, ya'ni yuqumli kasalliklar shug'ullanadigan epidemiolog va umumiy amaliyot shifokori boshchiligidagi guruhlarga asosiy vazifa qo'yildiki, ular shu simptomlari belgilangan holda chaqiruvlarga boradi. Borgan vaqtida o'zida agar simptomli klinik belgilari bor holatda telefon orqali boyga tuman darajasida bo'lsa tuman, agar respublika darajasida bo'lsa respublika darajasidagi COVID-ga olinadigan tahlillar uchun diagnostika qilishga maxsus brigada taklif etadi. İkinci grupa eğer aniqlangan holatda bo'ladigan bo'lsa ularni dislokatsiyasi bo'yicha yotqizish, ya'ni COVID aniqlanganda albatta aliga simptomlari bo'lgandan keyin ular uy sharoitida emas, balki shifoxona sharoitida davolanish navbatiga yo'lda Toshkent shahridagi 6 ta eng asosiy shunga yo'naltirilgan shifoxonalarga yo'naltirish bo'yicha masala qo'yildi. Anvar Alimov shuningdek Sog'liqni saqlash vazirligining yuqoridagi buyrug'i bilan 24 soat ishlovchi Toshkent shahri va Toshkent viloyati aholisi uchun xizmat ko'rsatadigan 1105 raqamli call markaz tashkil qilingan. Respublika bo'yicha esa 1003 raqamli call markaz faoliyat ko'rsatayotganini aytib o'tdi. Call markazlar aholidan kelib tushgan barcha so'rovlarni Toshkent shahrida COVID-19 infeksiyasini boshqarish bo'yicha situatsion aloqa markaziga yuboradi. Situatsion aloqa markazi tahlillar o'tkazib, gospitalizatsiya yoki tahlil olish uchun mobil guruhlarning ishini muvofiqlashtiradi.